Dahshat hikoya. Abdulla Qahhor. Xotin-qizlarning burun zamonda ko'rgan kunini bilmaysizlar. Qizlarim, aytgan bilan ishonmaysizlar. To'raxon oyi. Yaqin 2 haftadan beri ko'z ochirmayotgan kuzak shamoli yaydoq daraxtlar chog'ida chiyillaydi, g'uvillaydi, tomlarda vishillaydi. Yopiq eshik va darchalarga bosh urib uf tortadi. Bunday kechalarda odamzod qo'y mijoz g'uch bo'lib, nimandir kutib jimgina o'tirishni xohlab qoladi. Olimbek Dodxonning 8 xotini katta kundosh Nodirmoh begimning uyiga yig'ilib, sandal atrofida o'tirishar edi. Dodxo har kecha taroveh namozidan keyin halqaga qolar edi. Bu kecha erta qaytdi. Hamma to'zidi. Xotinlardan biri uning sallasini oldi. Biri chakmoniga qo'l uzatdi. Biri mahsisini tortgani chog'landi. Kundoshlarning eng kichigi bu dargohga tushganiga 5 oygina bo'lgan kelinchak ganjiravonlik unsinoy chilim solib tutdi. Dodxo chilimni bir marta, lekin juda qattiq tortdi-yu, yasov tortib turgan xotinlariga e'tibor qilmay to'rga o'tdi va darchani jindakkina qiya qilib bir ko'zi bilan tashqariga qaradi. Shamol goh och bo'rday uvullar, goh o'lim changaliga tushgan mushukdek pixillar, vag'illar, hech narsa ko'rinmas edi. Dodxo darchani zichlab yopib, joyiga o'tirib tasbih o'qirishga kirishdi. Uning barmoqlari tasbih donalarini tez-tez o'tkazayotgan bo'lsa ham, qulog'i g'uvillayotgan shamolda, go'yoki go'ristonda edi. Hozir go'riston qanaqa vahimali bo'lsa kerak ekan-a? O'zbek go'ristoni o'zi xunuk, uning ustiga go'riston haqida aytilmagan xunuk gap, to'qilmagan vahimali mishmish qolgan emas. Haqiqatan bunday kechalarda go'riston esiga tushgan har qanday odam, ayniqsa Dodxo singari payg'ambar yoshidan oshib, kafanligini sandiqqa solib qo'ygan kishi o'lishdan ham ko'ra go'ristonda yotishini o'ylaganida tiligacha sovuq ter chiqaradi. Dodxo boshidan go'riston xayolini chiqarib tashlash uchun tasbihini qo'yib, undan bundan gapirgan bo'ldi. Lekin hech kim bu gaplarga gap ulamadi. Shamol bir xuruj qilganida nimadir keltirib darchaga urdi. U narsa darchani tirmalagancha sidirilib pastga tushib ketdi. Hamma o'tirgan yerda go'yoki bir qariq cho'kkanday bo'ldi va tin olmay bir-biriga qaradi. Dodxo xotinlariga, ulardan ham ko'ra o'ziga taskin berish uchun o'rnidan turib darchaning bir tomonini ochdi. Darchadan kelgan shamol osma chiroqni lippillatdi, tebratdi. Dodxo pastga qaradi va suyunib ketganday, "Bo'yray ekan, bo'yray ekan." dedi va darchani zich yopib joyiga o'tirdi. Bo'yro odatda tobutga solinadigan bo'lganidan Dodxoning ko'z oldiga odamlarning yelkasida lapanglab ketayotgan tobutni keltirdi. Tobut esa yana go'ristonni eslatdi. Go'riston haqida bolaligidan quloqda qolib ketgan vahimali gaplarni, hodisalarni jonlantirib yubordi. Dodxo bu xayollarni yengish uchun go'riston vahimalaridan o'zi so'z ochdi va ikki og'iz gapining birida o'zining dovyurakligini xotinlariga, ulardan ham ko'ra o'ziga pisanda qila ketdi. Gapdan gap chiqib, Nodirmoh begim bir voqeani aytib berdi. Bola edim. Rahmatli gap dadam gap yer edilar. Bir mehmonxona yigit. Mana shunaqa shamol kechasi ekan. Kim hozir go'ristonga borib, Asqar Ponsodning go'riga pichoq sanchib keladi degan gap bo'libdi. Shunda bir kishi pichog'ini qinidan sug'urib, "Men sanchib kelaman" debdi. Bitta qo'ydan garov bog'lashib yo'lga tushibdi. Jo'ralari hali kutishar emish, yo'q, hali kutishar emish, yo'q. Tong otibdi, uyda ham yo'q emish u bechora. Go'ristonga borib qarasa, Asqar Ponsodning go'ri oldida o'lib yotgan emish. Bechora go'rga pichoq sanchganida etagini qo'shib sanchgan ekan, qaytay desa etagidan birov tortgan deb bo'lganda. Hammaning eti shivirlashib ketdi. Uzoq jimlikdan keyin Unsun yonida o'tirgan kundoshga shivirlab, "Bo'lsin, nokas odam ekan. Bitta qo'yni deb, koshki arziydigan narsa bo'lsa", dedi. Bu gapni Dodxo eshitib qoldi. Uning nafsoniyati qo'zg'adi. Dodxoday odam go'riston deganda tizzasi qaltirasa, birov olamga podshoh qilaman degan taqdirda ham bormasa, borolmasa-yu, bu qiz mushtday boshi bilan arziydigan narsa bo'lsa, men boraman desa. Dodxo g'ash kelib Unsunni masxara qildi.
Obbo, tegirmonchining qizi, bitta qo'yni nazarlari ilmaydimi? Nechta qo'y bo'lsa arzir edi. Sen o'zing 10 ta qo'y bersam, pichoq sanchib kelasanmi? 100 ta qo'y, davlatimning yarmini bersam borasanmi? Unsunoy bozvantidagi tangalarini o'ynab, menga davlat kerak emas. Davlat kerak bo'lsa borar edim, dedi. Bu gap Dodxoga tegib ketdi. Nima kerak? Unsun indamadi. Dodxoning savoli javobsiz qolishi mumkin emas edi. Shuning uchun bittasi gunoh qilsa, hammasi baravar kaltak yeydigan kundoshlar Unsunni turkilashdi. Javob bersang-chi, tildan qoldingmi? Yonida o'tirgan kundoshi tirsagi bilan biqiniga 2-3 turtgandan keyin Unsun boshini ko'tarib, balo qazoday tikilib turgan Dodxoga bir ko'z tashladi-yu, yana boshini egib, lekin dadil javob berdi. Javob bersangiz, Ganjirovonga ketsam, bitta go'rga bitta pichoq emas, 10 ta go'rga 10 ta pichoq sanchib kelaman, dedi. Uning maqsadini kundoshlar darrov fahmlashdi. Lekin Dodxo bunday gapni sira kutmagani uchun yanglish tushundi. Tag'in nima qilasan Ganjirovonda? Borib kelganingga 2 oy ham bo'lgani yo'q-ku. Nodirmohbegim sandal ichidan oyog'ini uzatib, Unsunni boldirini chimchiladi. Ko'zi bilan xayriyat tushunmadi, bas gapirma deb ishora qildi. Biroq Unsun jonidan kechgan bu kishining chijoati bilan Dodxoga tik qaradi. Yo'q, men butkul ketsam deyman. Javobimni bersangiz demoqchiman. Gapni aytgan Unsunu boshqalar o'tirgan joyida yerga qapishib ketdi. Biroq Dodxo hammaning kutganiga qarshi qo'liga qamchi olib Unsunni qayring qichidiga solmadi. Aksincha zaharxanda bilan bo'lsa ham muloyim gapirdi. Shunaqami? Xo'p, mayli, aytganing bo'la qolsin, dedi va biroz o'ylanib turib, g'ininganini yashirolmay ilova qildi. Lekin Go'ristonga pichoq emas, qumg'on olib borasan. On hazratim sag'anasi oldida qumg'on qaynatib, bitta choy damlab kelasan. Maylimi? Mayli, mayli, dedi Unsun ko'zlari jovdirab. Lekin lafsingizdan qaytmasangiz. Dodxoning dami ichiga tushib ketdi. Bir gadobatchaning bu dargohdan ketishga oshiqishi unga haqorat bo'lib tushdi. Endi Unsunni tilab olish uchun biron so'z aytishga hech kim, hatto Go'ristondan uning o'ligi kelishiga ko'zi yetib, ichida faryod chekayotgan Nodir Mohbegim ham jur'at qilolmay qoldi. Dodxohning oppoq, uzun soqoli tovushi yangradi, titradi. Xo'p, lafsimdan qaytmayman. Mana, xotirjam bo'la qol. Men hozir seni 1 taloq qo'ydim. Qaytib kelganingdan keyin 3 taloqsan. Bor, qumg'onni ko'tar. Unsun Dodxodan darrov yuzini berkitganicha chiqib ketdi. Nodir Mohbegim qo'lidan bitta ish kelmagandan keyin hech bo'lmasa Unsunning yuragiga quvvat bo'ladigan 1-2 og'iz so'z aytish maqsadida ketidan chiqmoqchi bo'lgan edi, Dodxo xomrayib joyiga o'tkazib qo'ydi. Kundoshlar bitta-bitta oyoq uchida yurib chiqib ketishdi. Unsun uyga kirdi, paranji chimmatini yopindi, qumg'onga suv to'ldirib choynakka suv soldi-yu jo'nadi. Ko'r oydin. Osmonning chekkasi sag'ir kir uvadaga o'xshaydi. Bu kir shuvla qo'ynida past baland uylar, shamolda egilayotgan, tebranayotgan daraxtlar qop-qora ko'rinadi. Pishqirayotgan shamol har xuruj qilganda Unsunni tentiratar, talay joyga surib tashlar edi. Unsun paranja chimmatini yumaloqlab qo'liga olganidan keyin yo'l yurish osonroq bo'ldi. Go'riston to'g'risida Dodxo nimalar eshitgan bo'lsa, Unsun ham shuni eshitgan. Shamol kechasi Go'riston Dodxo xayolida qandoq dahshatli bo'lsa, uning xayolida ham shunday dahshatli. Lekin shundoq bo'lsa ham, tiriklar go'ristoni bo'lgan bu dargohning dahshati oldida o'liklar go'ristonining dahshati unga dahshat ko'rinmas. Bundan tashqari, ertagayoq Ganjiromonga jo'nash, ota-onasini, dugonalarini ko'rish umidi uning boshiga boshqa hech qanday fikr xayolini yo'latmas edi. Unsun xuddi dadasidan katta haydlik olib bozor boshiga ketayotgan yosh boladay chopqillab, qarshisidan esayotgan shamolga so'z bermay, ba'zan irg'ishlab borar edi. Biroq Go'riston ko'chasiga burilib, salobat bilan tebranayotgan qop-qora keksa chinor ostida oqarishib turgan sag'analarni, belgisiz zulmatni ko'rganida yuragi uvishdi-yu, zovur ko'prigidan o'tib 2 qadam qo'yganicha to'xtab qoldi. Dahshat uning yuragiga rahna soldi.
ganjirovon, ota onasi, dugonalari xayolida ko'tarilib, ko'z oldida oppoq kafanga o'ralib, sag'ana va go'rlar atrofida yelib yurgan arvohlar keldi. Endi eti jivirlashib, sochi boshidagi ro'molini bir qarich ko'targanday bo'ldi. Munsun beixtiyor bir qadam orqaga chekindi. Lekin shu ondayoq xuddi o'likdan qo'rqmasligini birovga pisanda qilayotganday baqirib, o'likning joni yo'q, o'likning joni yo'q deb olg'a intildi. Shu yugurgancha chinor ostidagi on hazratim sag'anasi oldida to'xtadi. Choynak bilan qumg'onni oyog'i ostiga qo'ydi. Paranji chimmatni bir chekkaga tashladi. Ichida ko'pik ketib ozi qoldi deb suyundi. Biroq uning suyungani behuda edi. Hamma narsani olibdi-yu, eng zaruri o'tin esdan chiqdi. Har sag'anadan bir qo'l, har go'l bir tovush chiqishini kutib, o'tin qidirish vahimasi uning yuragiga yana rahna sola boshladi. Unsun o'ziga o'zi baland tovush bilan yana o'likning joni yo'q deb, hozir diliga bitta odamchalik quvvat bo'layotgan bu gapni og'zidan qo'ymay, sag'ana va go'rlarni oralab o'tin qidirdi. Paypaslanib, qo'lga ilingan narsani etagiga soldi. Qamish sindirdi, yantoq, giyoh oldi. Qo'llari qonab ketganini ham payqamay, topgan tutganini keltirib o't yoqdi. O't charsillab-charsillab bir pasda gurkiradi. Shamolda to'lg'anayotgan tutun aralash alanganing qizg'ish shu'lasida qorong'ilik lipillab, uzoq yaqinda do'ppayib turgan go'rlar xuddi bir tuproqni ko'tarib chiqayotgandek harakatga keldi. Unsun yana o'tin qidirdi. Lekin har safar o'tin qalaganida alanganing gurkirashi, chirsillashi mudrab yotgan arvohlarni uyg'otib yuborishdan qo'rqqandek uning ustiga o'zini tashlagudek bo'lar edi. Nihoyat qumg'on qaynadi. Unsun naridan beri choy damladi. Quruq yantoq va qamishlarga o't ketmasin uchun o'tni tepkilab o'chirdi. O'ng qo'lida choynak va chap qo'lida qumg'on, o'tning shu'lasidan ko'zi hanuz qamashib borar ekan, bir joyda yer o'pirilib, chap oyog'i taqimigacha botib ketdi va oyog'ining uchi yumshoq bir narsaga tekkanday bo'ldi. Unsun boyagi gapni duoday tez-tez qaytarib, qo'rquvni o'ziga yo'latmayotgan bo'lsa ham, ko'ngliga o'likning qornimikan degan gaplar keldi-yu, yuragi orziqib, oyog'ini darrov sug'urib oldi va chuqurda qolgan bir poy kavushini olgani yurak qilolmay mahzchan ketaverdi. Unsun bir necha qadam bosgandan keyin paranji chimmati sag'ananing oldida qolganini eslab to'xtadi. Lekin qaytib borgani botin olmadi. Hozir qaytish emas, qayrilib qaragani ham yurak dov bermas, nazarida hamma o'liklar sag'analardan, go'rlardan boshini chiqarib ketidan qarab turgandek edi. Unsun nima qilishini bilmay turib qoldi. Shu asnoda kattakon bir sag'ananing ichidanmi, nariyog'danmi alla qanaqa bir tovush eshitildi-yu, hayal o'tmay nimadir kelib Unsunning yelkasiga minib oldi. Aftidan bo'g'moqchi bo'lib qo'l uzatdi. Unsun ko'kragiga nihoyatda og'ir bir narsa bilan urilganday ko'ngli ozib tentirab ketdi-yu, yiqilmadi. Lekin oyoq uzra turib hushidan ketdi. Oradan qancha vaqt o'tganini bilmadi. Ko'zini ochib qarasa, jonivor yelkasidan tushibdi. Emaklab boyagi sag'ananing orqasiga o'tib ketdi. Unsun qo'rquvdan telba bir ahvolda bo'lsa ham fahmladi. Maymun, dotxoning maymuni. Maymunni dotxoning o'zi olib kelmagandir, birovdan berib yuborgan. Dunyoda dotxoday berahim odam yana bor ekanmi? Unsun yelkasiga maymun mingan daqiqadan naqadar qo'rqqan bo'lsa, hozir ham shu qadar tinch edi, xotirjam bo'ldi. Demak, qandoq berahim bo'lsa ham shu atrofda odam bor. Unsun go'ristondan chiqib, katta yo'lga tushib oldi. Yaqin yo'lga borganida chap qo'liga qattiq og'riq kirganini sezdi. Og'riq qumg'onni eslatdi. Chap qo'lida qumg'on bor edi. Qani, Unsun bir to'xtadi-yu, choynakni ikkala qo'li bilan bag'riga bosib, darmon yetguncha jadalladi. Tushida yugurganda uning yo'li ko'paymas, ikki oyog'i gavdasidan keyinda qolar, qo'lidagi choynak tobora og'irlashib borar edi. Unsun Nodir Mohmeki begimning og'ir eshigini zo'rg'a ochdi. Ostonadan o'tib bir necha qadam bosgandan keyin holdan toyib cho'kkaladi va ne mashaqqat bilan intilib, jumragidan choy oqib bug'lanayotgan choynakni sandalning bir chekkasiga qo'ydi. Umrlik orzusi ushalganday xordig'i chiqib o'zini yerga tashladi. Sandalda o'tirib pinakka ketgan dotxo uyg'onib tamshandi.
boshini ko'tarib unsinni ko'rdi-yu, jon berayotibdimi deb o'yladi shekilli, ko'zlari olaydi. Undan ko'zini olmay, sekin o'rnidan turdi. Xuddi o'lim xavfidan qochganday bir irg'ib sandaldan oshdi-da, o'zini eshik ko'rdi. Unsin hushidan ketgan ekan. Bir vaqt ko'zini ochib qarasa, sandalning chetida chalqancha yotibdi. Tepasida Nodirboh Mohbegim yig'lab o'tiribdi. Uning o'ng ko'zi mamataloq bo'lib shishib ketgan, oq doka ro'molining u yer bu yeriga qon tekkan ekan. Unsin Nodir Mohbegimga ko'z tushgan zamoni undan dodxoning lafzi lasmi ekanini so'ramoqchi bo'lgan edi, uning ahvolini ko'rib eshitilar eshitilmas, sizga nima bo'ldi? Dedi. Nodirmoq begim yosh joniga rahm qilishini, uni qaytarishini so'rab dodxoga yolvorganida, dodxo uni tutib olib xo'p urgan edi. Nodirmoq begim Unsunning savoliga javob bermadi. Tovush chiqarmay yana ham qattiqroq yig'lab uning boshini siladi, yuzini yuziga qo'ydi. So'ng o'sha chog'i odam yuborib Go'ristondan oldirgan 2 chimdim tuproqni yarim piyola suvga chayib Unsunga tutdi. Ichchiganim, qo'rqqansan. Go'ristondan qo'rqqanga go'ristonning tuprog'i davo bo'ladi. Unsin piyoladagi loyqa suvni darrov ichdi va hiyla yengil tortganday bo'ldi. Mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Ota-onam borishimni har na ertaroq eshitsa, har na ertaroq suyunsa. Nodirmoq begim yana kaltaklanishdan hayiqmay ganjiravonga bir xizmatchisini yubordi. Biroq Unsin peshingacha yetmadi. Uzildi. Shom qorong'isida uning jasadini qora ko'rpaga o'rab aravaga solishdi. Shamol hamon guvillar, yaydoq dalalarda daraxtlarning shoxida chiyillar, g'uvullar edi. Darvozadan boshida paranji va qo'lida oq tuguncha Mohir Nodir Mohbegim chiqdi. U darvozaga yuzini o'girib cho'nqaydi. Ikki qo'lini Fotihaga ochib bir nimalar dedi. Dodxoning o'zi bilan birga bu dargohni yerning qariga yuborganday ikkala mushtini ham 3 marta yerga qadadi. Keyin bu dargohni endi yelkamning chuquri ko'rsin deganday bir harakat bilan keskin burilib aravaga chiqdi va marhumaning bosh tomoniga o'tirdi. Arava jo'nadi. Shahar qo'rg'onidan chiqqanda kunduzim Nodir Mohbegim yuborgan xizmatkor Ganjiravondan qaytib kelmoqda edi.